Bandasın kollasın yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasın kollasın yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. O'zing bergani qimmat bo'ladi, va yoki bermasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa agar asta, men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stginam ba'zilar shundayin pasta. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p, omadingni düşman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirga bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Oy, oy Davronjon, keling. Assalomu alaykum. O'tiring. Keling, o'tiring. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. O'zingiz charchamayapsizmi? Rahmat. Charchamayapman. Choy iching. Uylanyapsiz ekanmi? Yo'q, xola. Kimnidir yoqtirib qoldingizmi? Shunaqa. Oy, zo'r-ku, kim ekan u qiz? Bir qiz. Ismi Marjona. Shu paytgacha hech kimni sevib qolmasam kerak deb o'ylardim. Lekin bu qizni uchratdim-u, hayotim o'zgarib ketdi. U hech kimga o'xshamaydi. Juda ham quvnoq, juda ham baxtli. Men hayotda qanchalik jiddiy bo'lishga harakat qilsam ham, u qiz aksincha jiddiy bo'lma deb aytadi. Yaxshi qiz bo'lsa, oyi sovchilikka jo'nataylik. Bunaqa cho'zib yurib nima qilasiz? Dadam ruxsat bermaydilar. Nimaga unaqa deysiz? Har bir ota-ona farzandini baxtli bo'lishini xohlaydi. Ular ham sizni baxtli bo'lishingizni xohlaydilar. Bu dunyoda mana baxtimni xohlaydigan odam o'lib ketgan. Shu odam bilan birga baxtim ham o'lgan deb yurardim. Lekin qaysidir qilgan yaxshi ishim uchunmi, Xudo meni mukofotladi. To'g'ri, bu mehr e'tibor oilamdan emas. Lekin ba'zida oilasidan tashqaridagilar ham mehr muhabbat berib, hayotingizni o'zgartirar ekan.
Ben bu kızga erişiş uchun hech narsadan qaytmayman. Lekin otangiz roziligisiz qanday? Shu paytgacha qilgan ishimni otamdan so'ramaganman. Bu yog'iga ham shunaqa bo'ladi. Yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi boring. Xo'p. Marjona, qiziqib ko'rish kerak. Har safar kelganingizda bolalar juda ham xursand bo'lishadi. Ba'zida o'ylab qolaman. Ota-onalar bermagan mehrni begona odamlardan olishadi. Men bu yerga tez-tez kelishni odat qilganman. Sizni ham bolaligi shu yerda o'tganmi? Bu bolalarga mehr berish uchun. Bu yerda katta bo'lish shart emas. To'g'ri aytasiz. Lekin bolalar sizga juda o'rganib qolishgan. Menga sizni boshqacha sarflashgandi. Otasini puliga kayf safo qilib yuradigan. Ko'cha bezorisi debmi? Aslida ham shunaqa. Shuning uchun senga yaxshi maslahat. Mani hayotim bilan qiziqma. O'zingnikidan zerikib qolasan. Alo. Telefon qilganmiding boya? Qaynatam oldi dedim, ko'tara olmadim. Ishlaymiz-da? Yangilik bor. Anu Erkatoy bir qizni yaxshi ko'rib qopti. Xo'sh. Ismi Marjon ekan. Yaxshi ko'rgan bo'lsa nima qildi? Shunga bir qiziqqandim. Bilasan, meni ham tanishlarim ko'p. Psixolog ekan. Voy, shunga bir psixologga bormoqchi edim, ko'rikdan o'tgani. Asablarim oxirgi payt juda ham charchayapti. Shu bahona balkim tanishpam kelarman. Menga qara. Sen nimani boshlamoqchisan? Xavotir olma. Seni foydangga ishlatsam ishlaymanki? Zararingga ishlamayman. Mayli, ehtiyot bo'l. Mayli. Natijasini aytarsan? Xo'p. Men azamat oldi bo'laman. Bo'pti. Hadija? Hadija! Hadija! Ha, opajon? Nega hammomlar haligacha tozalanmagan? Tozalab qo'yma. Bo'la qol, tez-tez tozala. Qachon qarama, hozir. Qiladigan ishing tayini yo'q. Darrov bir gap bo'lsa, datajonga aytasan. Oxirgi paytda-chi, juda erkalanib ketyapsan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hadija. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Ha, tinchlikmi? Tinchlik. Tushunmadim. Hammas joydami? Aka. Bo'ldi, gapirsang-chi. Qiynalib ketdim. Hammasi yaxshi.
vakit. Sabır kıl Sinem. Yakşı boladı. Sabır kıl yapman. Bugün gebergen vadem için alın. Sinem. Hocanın hüccetki cönet kendiler. Uşuyla ne yapacak bir rakı? Kırmıyorsunuz mu? Yok, apçık bir rakı. Eh, sinirlen. Kaniydi kolumda bu yanda. Kuzinden yaş akışıge hiç hem yol koymayan bulardım. Ha dostan. Hey dostan. Dostan. Hey sosyençe sen gene mi buldu? Dostan. Ha? Ha. Hazır. Naptını? Yaşı mısınız? Dinçliyim mi? Nima bo'ldi? Men tug'ilganimda onam olamdan o'tgan ekan. Oradan vaqt o'tib esimni taniganimda buvim bu voqeani aytib bergandilar. Meni dunyoga kelishim, onamni olamdan o'tishiga bog'liq ekanligini tushunib yetishim. Birinchi marta qalbimni og'ritdi. Men uchun dunyolarni olib berishga tayyor otam. Begona ayolga uylanib, ikkinchi marta qalbim yaralandi. Hali bu og'riqlarni o'rni bitmay turib, uchinchi marta yana qalbim og'rishi. Uni kim og'ritdi? Siz. Men? Buni borib go'zaldan so'raysiz. Maftuna. To'xta. Maftuna. Hozirmas. Dostum, beni işitsen mi? Doğru. Şu payet keçi köp hata kıyım ben. Kıyım yaman işlerim ben bu. Bu hakta ozı Maftuna geldiğe ayçim gerekti. Lekin korktum. İmkanını top olmadım. Maftuna benden hafı buluyordu. Bilesem mi? Onda ayıp yok. Hem ayıp uzundu. Aldırra ogohlantirishim kerak edi. Lekin ben bu narsalarni vaqti kelganda hammasini to'g'rilayman. Uni esa hech qachon xafa qilmayman.
Qo'yni to'q bo'lsin. Uni boshqa qo'ynidan olmayman. Olqishlarga ham yo'l qo'ymayman. O'sha kuni bosni kafesida o'tirganimizda onang telefon qildi, to'g'rimi? Ha? Onam qildilar. Shu biror bir kun vaqt topib onangni ko'rib kelmaymizmi? Mayli. Lekin ular xolam bilan vodiga ketgandilar. Nima qildi? Vodiga ham boraveramiz. Ishlaringiz qop ketmasin. Kelishar bilan sizga aytaman. Borib ko'rib kelamiz. Sizni ko'rsalar juda ham xursand bo'ladilar. Agar xohlasang, senga bergan uyimda onang bilan bemalol birga yashayveringlar. Agar uyinga biror bir erkak qadam bosadigan bo'lsa, uyinga qo'shib hammani yoqib yuboraman. Hazillashdim. Qiziqsiz. Uyiga sizdan boshqa kim ham kirardi? Kamron? Ha, aka. Ya, o'tir, o'tir. Tinchlikmi? Ishing tugagan-ku? Ha, hozir ketaman. Nima kafeting yo'q? Nima bo'ldi? Ya, hech narsa bo'lgani yo'q. Uydagilar tinchmi? Tinch aka. Agar birorta muammoing bo'lsa, ayt, hal qilaylik. Yo'q. Hammas joyda. Rahmat. Began odammassan. Ukamday bo'lib qolding. Nimadir qiynayotgan bo'lsa ayt. Hal qilamiz. Yo'q. Rahmat, Bobur aka. O'zim hal qilaman. Yaxshi. Yordam kerak bo'lsa, bemalol so'raver. Xo'p, ertaroq uyga bor. Ertaga vaqtli kelishing kerak. Qiladigan ishlar ko'p. Xo'p. Xo'p. Bo'pti, charchama. Bobur aka, sizga ayta olmayman. Ke o'tir. Nimaga uxlamay turding? Gaplashib olishimiz kerak. Ha, hop. Gapir. Bugun nimalar bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Bordik, o'tirdik. Dam olib qaytdik. Chol nimalar deyapti? Menimcha uni ancha o'zingga o'rgatib olding-a? O'zing bilasan. Meni yonimda yurgan odam o'rganmasdan qo'ymaydi. Yana nimalarni xohlaysan deb aytdi. Hozircha hech narsa kerak emas dedim. Nima? Nimalarni xohlaysan dedi degin? Shunaqa. Tushunarli.
Unda gap bundoq. Chorliq hisobida juda ham katta pul bor. Sekin-sekin shu pullarni o'zimizga qilishimiz kerak. Faqat uni o'zi sezib qolish kerak emas. Shunday ayyorlik qilginki, qanday qilib pullarni berib qo'yganini o'zi ham bilmay qolsin. Xuddi o'zining uyini unga sotib olib ber degandek. Yana pul deysanmi? O'zi shuncha pulini oldik. Bular endi menimchi. Nigor. Assalomu alaykum, Hakim aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Voy. Muhabbatga yaxshimisiz? Keling. Qanaqa choy edi? Qora choy. Qora choy ham bo'ldi. O'tiring, choy qilib olib keberaman. O'tir. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. O'zingizda ham yomon emas shekilli. Ofisni ochibsiz. Bilasanmi? Kim nom aka? Men seni ogohlantirganmidim? Ha? Maftunani ko'zidan bir tomchi yosh oqmasin deganmidim? Bu masa sen bilan boshqacha gaplashishni ham bilarding-a? Nima deyapsiz o'zingizcha? Juda ham yaxshi bilasan nima deyotganim. U nega men bilan gaplashmayapti? Sen nimadir degansan-ki, u men bilan gaplashmayapti. Telefonlarimga ham javob bermayapti. Ke? Bu o'zi o'tirmayapti shekilli bo'ldi. Yo, men ko'rinmayapman. Ko'rib turibman. Xursand bo'lgin. Kayfiyatim yaxshiligida kelib qolding. Bo'lmasam nima bo'ladi? Uyingga yaxshi yetib ol. Sen bilan keyin gaplashaman. Yigitini ogohlantirib qo'y. Men bilan bo'lgan payting kelib asabimga tegmasin. Bo'lmasam afalashib qolamiz. Qolib ketma, qalbingga dard solib ketma. Senga bergan sevgim to'la, yuragimni olib ketma. Mensizlikda qolib ketma, qalbingga dard solib ketma. Senga bergan sevgim to'la, yuragimni olib ketma. Hajringda yongan, otashda kuygan, seni ko'rib sevib qolgan yuragimni olib ketma. Hajringda yongan, otashda kuygan, seni ko'rib sevib qolgan yuragimni olib ketma. Dulce
sensiz sevgi başlarmayman. Yalnız kadem taşlarmayman. Tüşün ahır yaşarmayman. Yüreğimi alıp gitmen. Hacrinde yongen, ateşte küygen. Seni korup sevip kalgen yüreğimi alıp gitme. Hacrinde yongen, ateşte küygen. Seni korup sevip kalgen yüreğimi alıp gitme. Ay, men ketdim. Ay, bola. To'xta. Ha, oyi. Berk. Shoshma. Kecha, yarim kechagacha kutib o'tirdim. Bizni o'ylaysanmi, yo'qmi? Oyi, ishlarim ko'p edi, uzr. Qanaqangi ish? Bilaman seni ishlaringni. Qizlarni oldida o'tirgansan. Oyi, unaqa emas u. Qanaqa bo'lmasa. Nimalarni bahona qilasan menga? Gap shunda. Ishdan bo'shaysan. Yo'q, oyi. Boshqa yerdan senga ish topib beraman. Oyi, buni ishxonamga nima aloqasi bor? Yo'q. Menga yarim kechagacha yuradigan ish kerak emas. Bildingmi? O'zi bitta o'g'lim bo'lsang. Oyi, boshqa qaytarilmaydi. Kechiring. Va'da bersam? Va'da beraman. Agar yana bitta qaytarilsa, boshqa ish ko'tasan. Menga 9 da boshlanib, 6 da tugaydigan ish kerak. Tushundingmi? Xo'p, oyi. Bor, omading bersin. Mayli. Alloh xayr. Yaxshi o'tiringlar. Hadichaxon, labbe. A kuyib ketibdi-yu mana bu. O'zi shunaqa bo'lishi kerak, opajon. Ha, mayli. Sovchilar ham kelib ketishdi-ya, xayriyat. Bu uyga sovchi kelishi yaxshi-yu. Ular ketgandan keyin hamma yoqni yig'ishtirish yomon-da. Yana chi bu kelgan sovchilar ham yana oddiy oiladan ekan. Yo, hayronman. Qanaqa qilib bunaqa xonadonga oddiy oiladan sovchi kelishi mumkin? Hech tushunmayman shu narsaga. A kelishdan oldin a mundo surishtirmaydimi? Bu qizini beradimi, yo'qmi bu xonadon deb? To'g'rimi? Voy. Mani onamchi. Qancha. Voy, mani orqamdan qancha kazo-kazo sovchilar kelgan. Birortasiga ham rozi bo'lmadi. Maftunaxon tanlaydi-da. O'zi shundoq ham bitta qiynalgan xonadonga quda bo'lganimiz yetar. Tushunmadim, opajon. Endi e'tibor bermang. Aytmoqchimanki, Maftuna sal tuzuqroq oilaga borgan yaxshida. Endi u qiz yaxshi sharoitda o'sgan qiz. Oddiy sharoitga ko'nika olmaydi-da. Bilmadim-ku. Menimcha ular har qanday sharoitga ko'nikib ketadilar. Turmushga chiqsin, keyin ko'ramiz. Ko'nikadimi? Yo'qmi? O'siz, azizim, boshingizga baxt qush qo'ngan. Nafisa. Ho, labbey dadasi. Ey, qara. Ketyapman. Bujon. Nahot pulni qadri odamdan ustun bo'lsa. Sen
siz aytib bergan pokiza hayotga erish oson emas ekan. Ala bey dadasi? Eshigini yop. Tinchlikmi? Nima deb boshni ortayapsan? Men shunday deganim yo'q. Asovchilarni kuzatdik. O'shanga idish tovoqlarni yig'ishtirib, gaplashib turdik. Og'zim bor ekan deb hamma gapni gapiraverma. Agar shu kelin nimadandir xafa bo'ladigan bo'lsa, sen bilan boshqa gaplashaman. Tushundingmi? Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Nechuk? Kunduzlari kelmasdingiz? Seni yolg'izligini eshitib, kelishga qaror qildim. Shu bir narsani sizga aytay degandim. Ayt. Mana uy berdingiz, mashina berdingiz. Ishonsangiz, har kuni qo'rqib yashayman. Nimadan qo'rqasan? Oldin ham aytganman. Bu bergan sovg'alaringizni agar Gulnozapam bilib qolsalar, juda ham noqulay ahvolda qolaman. Sen og'zingdan gullab qo'ymasang, hech kim bilmaydi. Keyin men Gulnozapangni qo'rqib yashamayman. Lekin kenja qizingiz go'zali ham nimandir sezib qo'yganga o'xshaydi. Qachon qarimni menga qarshi ish qiladi? Sen hech narsa bilmagandek ishini qilib yuraver. Go'zal bilan o'zim gaplashaman. Hali xudo xohlasa, hammasi boshqacha bo'ladi. Bo'ldimi? Boshqa gaping yo'qmi? Mendan jahlingiz chiqyaptimi? Yo'q. Aksincha, seni ko'rsam rohatlanaman. Haligi bir narsaga juda qiziqamanda. Xo'sh. Sizni biznesingiz juda ham katta. Hisobingizdagi pullarni qanchaligini o'zingiz ham bilasizmi? Yana noto'g'ri tushunmang. Shunchaki o'zim qiziqib so'rayapman. Yo'q. Bilmayman. Buni hech kim bilmaydi. Bilgan odam uzoq yashamaydi. Yana biror narsa kerakmi-da? Yo'q. Hech narsa kerak emas. Kichkina nima ovqat qilay? Nima pishirsang yeyveraman. Unda shirinkina ovqat qilib qo'yamiz. Mayli. Yana keldingmi? Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Sen bilan gaplashadigan gapim yo'q. Bolam olib ketmoqchiman. Bu narsani umuman iloji yo'q. O'tgan safar senga tushuntirdim-ku hammasini. Nega tushunishni xohlamaysan? Siz ham onasiz-ku, mana to'g'ri tushuning. Onaman, lekin senga o'xshagan emasman. Mumkin emas. Bolangni o'zingga berib yuborish. Nima qilishim kerak bolam o'qish uchun? Tavba qilishim kerak. Hozir bolangni senga berib yuborganim bilan bu ahvolda qanaqa qilib qolasan? Shuni o'yladingmi? Men hayotimni boshqatdan boshlamoqchiman.
Yok kızım. Bunun hiç hem ilacı yok. Hiç olmazsa uzadan kursatın. Hayır. Bugün var. Fakat uzadan kursan. Şun değil mi? Lekin sezdirip koyma. Uzu bilip koymasın. Hop mu? Hoca, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqirgan ekansiz. Ke. Ale, yaxshimisan? Ha, rahmat. Ishlaring yaxshimi? Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Ikrom. Kamronning nojo'yi harakatlarini sezayotganmisan? U nima qilyapti? Xo'jayin, o'zi bu ish birinchi marta bo'layotgani yo'q. Oldindan Bahrom akamga aytgandim, aralashmasin deb. Lekin ular sizga aytmadi shekilli. Endi har doim musobaqaga chiqadigan otga men javob beraman. Kamron emas. Otga u ham, men ham qarasak Xudo ko'rsatmasin ertaga musobaqada ot yutqizib qo'ysa, javobgarlik kimda qoladi? Demak, otga ham o'zim qarashim kerak. Yaxshi. Sen aytgandek bo'la qolsin. O'zing aytganingdek, otga biron narsa bo'lsa o'zing javob berasan. O'zi ba'zida Bahrom akamga ham tushunmay qolyapman. Kecha kelgan bolani yonini olyapti. Uni nimasiga ishonadi hayronman. O'zi bir tayinli ishi ham yo'q. Bahrom aka, bu noto'g'ri deb bir ikki marta tushuntirib ham ko'rdim. Quloq solmayapti. Baqirib urushib ketdilar. Xo'jayin, o'zi bu gap sizga aytmoqchimas edim. Iloji bo'lsa, Bahrom aka o'zingiz bir yotiq bilan tushuntirsangiz. Faqat men aytganimni bilmasin. Bo'lmasam, meni keyin urush beradilar. Hech qanaqa janjal bo'lmaydi. Unga men o'zim tushuntirib qo'yaman. Sen bemalol ishingni qilaver. Agar men uchun kerakli sharoitlar yaratib berilmasa, bu ishdan ketganim ham yaxshi. Ketish to'g'risida o'ylama. Senga o'xshagan mutaxassislar bizga kerak. Xo'p, xo'p. Ishlarimni qila qoling. Bo'pti, bora qol. Eh, Davron. Seni bu derecede o'zgarib ketasan deb o'ylamagandim. Qanaqa o'zgaribman? Shu menimcha shu psixolog qiz seni umuman boshqa odamga aylantirib qo'ygan. Psixolog bo'lgandan keyin o'zgartiradi. Bu ham vaqtincha. Vaqt soati kelib ishini tugatadi. Keyin uyam ketadi. Menga qara. Sen o'zi shu qizni yoqtirib qo'yganing yo'qmi? O'zingcha nimalar deyapsan? Aytaver to'g'risini. Telefon qilsa ko'tarmaysan. Ishxonaga borsam yo'qsan. Nima deb o'ylashim mumkin? Bolalarga-ku umuman qo'shilmaysan. Lekin eshitib qursam bo'ldim. Tohirdan so'radim. Tungi klublarga ham bormayapti dedi. Bu narsalar befoydaligini tushunib yetdim. Shu paytgacha
qancha harakat qildim senga tushuntiraman deb befoydaligini. Men shuncha yil qila olmagan ishni bitta qiz bir pas o'zgartiribdi. Qo'y. O'zgay deyman. Balki sen uni hayotida birinchi tursan. Temur. Bitta narsani esingdan chiqarma. Bu dunyoda onangdan boshqa hamma inson uchun ikkinchi darajali narsalar. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar. Mayli. Ko'ramiz. Mana ishlarim bor edi o'rtoq. Sen qolasanmi? Ha. Ko'rishamiz. Mayli Temur. O'zingni ehtiyot qil. Kızım, kızım, güzel oğlum, yaxşı mısın? Sağınıp gittim ku sana. Gittin, siz yamaysın. Sana yaxşı kurama kızım. Ben sizden kafama. Ona kadar mı kızım? Siz bana taşıp gittiniz. Ben sana kança kadırdım kızım. Aldım mı? Bolam, sana cüdeyem yaxşı kurama. Siz yamaysın. Yamaysın, gittin. Kızım. Kızım, Dilbar to'xta. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Sizga kimdir kerakmi-da? Yo'q, hech kim kerak emas. Maftuna. Nimaga keldingiz? To'xtang. Siz bilan gaplashayotgani keldim. Meni siz bilan gaplashayotgan gapim yo'q. Shoshilmang. Gapim oxirigacha eshiting. Keting. Yo'q. Men bunga chidayman. Mandasin, qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj. Siz qarab gapir, tushundingmi? Oxirgi kunlik umring qachon qarab kelib janjal qilasiz? Hech kimga. Kim meni ham tinch yashashga haqqim bormi yo'q? Qo'llasin yaratgan. Nima bo'lyapti o'zi? Siz sabab bo'ldi-ku bu ishlar. Qancha odamlarni xona vayron qildim. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir non berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Hikmat bo'ladi, voyoki bilmasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa gar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shundayin pasta. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p. Omadingni düşman tortib olmasın. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasın.